Shunaqa qani? Bolalar, ziragim yo'qolib qoldi, ko'rmadinglarmi? Yo'q, ko'rmadik lekin. Qancha ko'rdim? Kim ziragimni topib bersa, o'shan bilan do'st bo'laman. Ana, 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 Sanosim, Muriromi, Pagnisi, Ha, Muhammad Amin, tinchlik? Malikani ziragi yo'qolib qolibdi. Xo'p, shunga nima qildi? Agar kimdir o'sha ziragini topib bersa, u bilan do'st bo'ladi. Sen ko'rmadingmi? Yo'q. Nabodo men buni qidirmayapsanmi? E? Ber. Yo'q. Agar bersang 50 ming beraman. 100 ming berasan. Ha, bo'pti, mayli. Sen ko'rmadingmi? Hali ham topmadim. E, jigar. Ziragingni topdim. Topdingmi? Voy, endi sen bilan o'rtoq bo'lamiz. Ikkalamiz qolib ketdikmi? Ana, Necha pul ishlading? 100 ming. Keyingi safar ko'proq ishlagin-da. Endi nima qilay? Pal shuncha pul berdi. Bo'pti. Nima qilamiz buni? 50 yildan boshlab Bo'ldi. ketdi. Ball singing low while I pop a bottle off of your chain swinging.